Bu yoqqa. Hay, baraka topdi. Ha, bolam, nima bo'ldi? O'zingni bos, hay, bolam, hey. Oyijon. O'zingizni bosing, kelin, o'tiring. Nima, osmon uzilib yerga tushdimi? Ketaman, oyi, boshqa chidolmayman. Voy, ichimsizda. Ha, keting. Ketsangiz, onasi o'pmagandan olib beraman. Unaqa demang, oyi. O'g'lingizga onasidan boshqa hamma o'pgan tegmasa, boshqasi tegmaydi. Chidolmaydi bu xarakterga. Ha, bo'pti-da, unda chidab yashang. Yaxshi xotin er ursa, ko'chaga emas, uyda to'riga chopadi. O'g'lim kerak bo'lsa, tilla. Oyijon, tilla sariq bo'ladi, qora emas. Abdin qursin, kim u mani so'kayotgan sassiq? Voy, kim xafa qildi meni oppoq paxtadek qizimni? Ona, kiyan so'kdi mani. Qaynonam esa umrimni yedi. Ya, sizga yomonam havasim keladi. Nimaga? Gulday onamni bergan bo'lsam, tog'day akamni bergan bo'lsam, yomonam baxtli odamsiz, e? Ha, endi singlim, yaxshi xotin eri ursa, uy to'riga qochar ekan. Yomon kelin ko'chaga qochar ekan. Yaxshi kelin bo'lib, uy to'riga qochib o'tiravering, a? To'g'rimi, oyijon? O'qti jipsiz kelin. Har bir qiz o'zini qadrini bilishi kerak. Xo'pmi? Shunday gulday tilla qizimni berib qo'yganman. Ostonamga yalinib kelsa ham bermayman endi qaytarib. Yur, qizim. Buni o'g'li ham tilla, qizi ham tilla. Bu uydagi eng простой metall menmanmi deyman. Erkak kishi ham ayol kishiga qo'l ko'taradimi? I? O'tiradi, urib yuboraman. Ma. Ne? Xiringlashmasdan ishlalaringchi, o'sha yer bizada ham bor. Ey, o'chir ovozingni. Ering kelmadimi hali? Yoz yotibdi, ko'targanim yo'q. Kerak bo'lsa, chorniga ham tiqaman. Ha, dadasi, qanday, yaxshimisiz? Aqu deydingizmi? Tinchlikmi, nima bo'ldi, ha? Kachonlaringiz buzilgan ekan, santexnik chaqiruvdim. Ha, u buziladigandan qo'ymadik-ku, yaqinda qo'ydik-ku. Ha, O'rizordagi Siroj Premiumdan eng baquvvat koteldan qo'yganmiz-ku. Ey, singilcha, смеситель ustiga chiqib delfindek sakrasangiz ham buzilmaydi, sinovdan o'tgan. Kerak emas. Anaqa, assalomu alaykum, oyijon, tuzatdim. Qizim ketmaydi chiqarga. Bo'ldi, всё, qizim bormaydi chiqarga. A, oyijon, qizingizni o'zidan ham so'rab ko'rarmiz balki. Onajon, sog' bo'ling, dadasi, ketdik.